Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan yana men Olimjon. Kanalimga xush kelibsizlar. Sizlar bilan YouTube'da blogerlik darsimizni davom ettiramiz. Navbat sponsorlik haqida edi. Ya'ni YouTube'da pul topish turlarining sponsorlik yo'nalishi haqida gaplashamiz. Sponsorlik qanaqa bo'ladi? Masalan, bir biznesmen sizni oldingizga keladi. O'zini biznes haqida videorolik tayyorlangan videorolikni olib keladi. O'zingiz borib o'sha videoni olasiz va kanalingizga joylashtirishni so'raydi. Kanalingizda o'sha qo'yilgan reklama video to'liq o'sha biznesmenni biznes haqida bo'ladigan bo'lsa, masalan aytishi mumkin, o'sha video 100 mingta prosmotr yig'sa 100 dollar beraman deyishi mumkin. Agar kanalingiz kattaroq bo'lsa, 100 mingtadan ko'proq podpischingiz bo'lsa, 1 millionta prosmotr yig'sa 500 dollar beraman deyishi mumkin yoki 1000 dollar beraman deyishi mumkin. Yo yana boshqacha yo'li bor. Siz unga shartni siz qo'yasiz har doim. Bitta aniq mana shunaqa bo'lishi kerak degan shart yo'q. O'rtada kelishiladi. Yoki shu har doimga qo'yayotgan videolaringizni orasida yo boshida, oxirida o'sha biznesmenni reklamasini joylashtirishingiz mumkin. Xizmat ko'rsatish bo'ladimi yo mahsulot bo'ladimi, tovar. O'sha har videoyizga o'shani qo'yasiz, unda qancha prosmotr yig'adi, uni daxli bo'lmaydi. Har bitta videoyizga qo'ygan reklama uchun kelishasiz qancha haq bo'lishini. Masalan, kanalingiz kattaroq 100 mingtadan ko'proq bo'lsa 100 dollar deyishingiz mumkin har bitta videoyizni orasiga reklamalarni qo'ygan uchun. Uni o'zaro kelishiladi. Hozirda buni qanday sponsor topish mumkin degan savol tug'iladi. Iloji boricha sizni topadi o'zi reklama qilmoqchi bo'lgan biznesmen yoki o'zingiz ham borishingiz mumkin. Qanday samarali bo'lishi mumkin siz qidirishingizda? Siz qanaqa yo'nalishda bloglar qilasiz? Masalan, siz sayohatlar, chet tillar haqida, masalan shunaqa mavzularda videoroliklar tayyorlasangiz, siz borishingiz mumkin. Har xil chet tili o'quv kurslariga borishingiz mumkin reklama qilib beraman deb, yoki turizm agentliklariga borishingiz mumkin sayohatga jo'natish agentliklariga borib o'shalarga reklama taklif qilishingiz mumkin reklama qilishda. Keyin yana masalan siz sport haqida mavzuyiz sport haqida, siz borib sport tovarlar magazinlariga, katta katta do'konlariga borib reklamalarni taklif qilishingiz mumkin sport formalarni. Lekin bir narsani bilishingiz kerak, kimda qanaqa reklamasini qo'yishingizdan qat'iy nazar, albatta u halol bo'lishi kerak. Qumor, bunaqa narsalar umuman yaqinlashishlik kerak emas. Ikkinchidan, siz borib uni yaxshilab o'rganishingiz kerak. Siz nimani reklama qilyapsiz? Siz reklama qilayotganingiz maqtayapsiz o'shani. Nimani maqtayotganingizni yaxshilab borib tekshirishingiz kerak. O'sha maqtaganingizga arziydimi yoki yolg'onmi? Shularga ham e'tibor berish kerak. Bu hozircha mana shular. Keyingi darslarimda boshqa yo'llar haqida ham gaplashamiz. Ko'rishguncha omon bo'ling.